Ukam, mani качели nima deyapti? Ukam, turishini qarang buni. Ukam, mana shu качели necha pul ekan? 2 million so'm. Uka, sal kamaytiring obunachalarimizga. Nechi pul qilib beraman? Uka, 1 700 000 qilib bering, aka. 1 700 000ga to'g'ri kelmadimi, 1 800 000 so'mdan qilib beramiz. Valla, aka, mana optimum narxida qilib berishar aka, mana assortimentlarimiz bor. Aka, mana stol nima deyapti? Aka, mana shu to'qimalarimiz bor. Buni oxiri 2 700 000 qilib beramiz. Aka, tagidan ketaveradigan, ustiga chiqib sakrama, aka. Mana stollarimiz bor, to'qima 6 kishilik. 6,5 million qilib beramiz mayli, aka, mana sizlarga. Sizlar uchun, obunachilarimizga boshqa kishini qilib berilmaydi, aka. Mana dumaloq bor, buni chirog'i. Buni 3 300 000 qilib beramiz mayli sizlarga. Aka, mana stollar bor. Mana ekan. Mana bu stollarimiz ham bor. 1 900 000 qilib beramiz mayli, aka, mana. 4 kishiligi. 8 kishiligi bor, aka. Mana kattasi, buni 5 million qilib beramiz mayli sizlarga, aka. Mana buni 6 kishiligi bor, bular xo'sh, mayli sizlarga 3,5 million qilib beramiz, aka. Mana качели ni turishi qanday, aka? Mana uni kattasida yostiqchalarini qarang, aka. Buni oxiri sizlarga mayli 2 200 000 qilib beramiz, aka, mayli obunachilarimiz sizlarga. Mayli, aka. Ichkarida assortimentlarimiz bor, aka. Aka, mana endi assortimentlarimiz bor. Ko'rsatamiz sizlarga. Mana, aka, assortimentlarimiz. Mana ular 6,5 million qilib beramiz, aka, mana ular. 6 kishiligidan, aka. Ustiga chiqib sakrama, boqyapti, ukam, mayli ular. Mana, aka, 7,5 milliondan qilib beramiz mayli sizlarga. 6 kishilik komplekt mana. Ko'rpachalari ham bor buni, aka. Mana ular ham 6,5 milliondan, aka, 6 kishilik. Ular ham 6,5 million, 6 kishilik. 7,5 million hozir ko'rsatganim. Voy, mana детский lar nima deyapti, akam? Mana qarang turishini. Buni narxini so'raydigan bo'lsanglar, mana, akam, buni oxiri 1 million qilib 100 dollar qilib beramiz, akam, sizlarga, mana adashib ketdim. Mana stol stullar nima deyapti, akam? Mana stol stullar, akam. Mana sizlarga 1,5 million qilib beramiz 6 kishiligini. Ya mana ofisni nima deyapti, akam? Mana bu sizlarga ofisni, akam, mana sizlarga mana 350 ming qilib beramiz, akam. Mana assortimentlarimiz bor, mana, aka, mana kafelar bor. Sizlarga 3,5 million qilib beramiz, aka, 6 kishilik. Komplekt. Mana ulardan 6 kishilik. Va mana yostiqchalarini qarang, akam, turishini qarang. Mana sizlarga mana buni 1 800 000 baraka. Mana bularni 2,5 million qilib beramiz, aka, to'y boplar. Mana turishini qarang. Bu oy degan stolimiz. Buni 6 kishilik komplekt 1 million qilib beramiz, mana assortimentlar olib qo'yganmiz. Aka, manzil qayerda deydigan bo'lsanglar, Kamaz Vitadan tushib kelish. Mana Kamaz Vita, aka. Mana Kamaz Vitadan tushgandagi svetofor tagida, aka. Mana Kavsar oshxonani tepasida, bag'i yangi bozordan chiqib kelish bor. Mana Shamshibog svetofordan bitta tepadagi svetofor, aka. Mana prostaga furnitura. Narigi betda, aka. Kelaverasizlar, aka, оптом narxlarda qilib berishar ekan, aka. Aka, оптом narxida qilib berasizlarmi? Ha, xudo xohlasa оптом narxda qilib beramiz. Ha, и yana bitta obunachilarimizga yangilik, xudo xohlasa bir 10 kundada Qirg'izistonda ham filiallarimiz ochiladi. Jalolobod, O'sh, uchta to'rtta joyda xudo xohlasa filialimizni ochmoqchimiz, inshaalloh ochamiz. Ha, mana ishlab chiqarishlarni ham qo'yib boramiz, xudo xohlasa. TikTok, Instagram, YouTube kanallarimiz bor. Telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa. Aka, mana stollarimiz nima deyapti? Mana otamiz, aka, sinmaydi mana. Otamiz, akam, sinmaydi bular. Bizda faqat прошивка si emas, u yangi eshik, akam. Mana kelaverasizlar, akam. Pastga telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, akam. Mayli, sog' bo'lasizlar.